qip qizil lentalarga o'rab, tepasiga otamga deb yozyapti-ku. Mana de shuna yigitlarga. Shu otasi uchun bitta mashinani olib, halol ishlab, Xudo uchun otam rozi bo'lsin, duo qilsin deb bitta mashinani olib kirib, yaqinda ko'rdim-da. Otaning xabari yo'q. Mashinani kelib minib kiryapti uyga. Otasini chaqiryapti. Otasi uydan chiqib hayron. Borib hali o'g'il otani qo'lini o'pib, yuziga surtib, kalitni beradi. Mana otajon, yaxshi kunlarga minib yuring deyapti. Xudo rozi bo'lsin shunaqa farzandlardan. Hammamizga nasib qilsin ayni. Shetda o'tirgan yoshlar hammamizga shuna qilib ota-onamizni rozi qilish, ota-onamizni shuna qilib xursand qilish edi. Alloh hamma yoshlarga nasib qilsin shetda o'tirgan yoshlar.